Assalomu alaykum aziz obunachilar. Xush kelibsiz PNH TV kanaliga. Agar obuna bo'lgan bo'lmasangiz, obuna bo'ling. Men sizlarga bugungi kursni ko'rsataman. 1000 rublingiz Tojikistonga qancha bo'ladi? Menimcha ko'p kishiga interesni bo'lsa kerak, meni o'zimga ham interesni. Ming rublingiz bugungi kunda 149 somon yillik dirham bo'lyapti. Rubl yana tushibdi Tojikistonda. Endi dollarni ko'ramiz. 100 dollaringiz 1130 somon bo'lyapti, Rona. Rubl yana bir marta ko'ramiz. 1000 rublingiz. 1000 rublingiz bugungi kunda 149 somon yillik dirham bo'lyapti. Agar kimgadir video yoqqan bo'lsa like va o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring va kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin.